O'zbekistondagi eng mashhur odam kim deb o'ylaysiz? Islom Karimov. Mana shunday yorug' osmon, mana shunday yigitlar, mana shunday qizlar, mana shunday qariyalar bu zamonni kim bir vaqtlar havas qilgan edi? Xalqimiz havas qilgan. Odam prezidentimiz kim biladi? Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Eng katta narsa hayotda o'zi har bir insonda bu oila. Oila men uchun muqaddas. O'zbekistondagi eng mashhur odam kim deb o'ylaysiz? Ozodbek Nazarbekov. Shuning uchun menimcha bu odamlar har xil gap gapiradi, endi el og'ziga el tutib bo'lmaydi. O'zbekiston bo'yicha. Mashhur Abdulla Aripov. Yoshlik chog'im edi, sho'xligim tutib, ismim o'ygan edim bitta terakka. U ham jarohatday ketibdi bitib, u ham yuksalibdi mensiz yuksakka. O'zbekistondagi eng mashhur odam kim deb o'ylaysiz? Aytmayman. Xotin olsam, xotinimda balki bitta ham gapidan chiqmay, chizgan chizig'idan chiqmay yashayman. Eshitdingmi, So'tak?